날이 예임. 갔단 존재 고살릭이야. 갔단 존재 고살릭. 설라드 설라드 들겨서 플랄 설라드 얼텀 난 귤랄 션이 어 여실 발라드만 가나 가드만 вообще мавай хофиз болишим керек хофиз бульбул болардым юлдус мана qara muni qara ey ey muni qara ey aptiga qara aka assalomu alaykum nosiz bormi aka bir otim bering bir chokalik jonim man nosim qolmabdi-da o'zing nosingdan berolmasang bas qo'yib beraman kulmaylikmi ha nikohdan oldingi sevgi to'ri yotibdi hozirgi yoshlarni ichida o'zi 100% sevgan bo'laveradi-yu maylicha mubolag'a bo'lib ketmasin 99% yaxshi ko'radigan yigiti yo'q qizni o'zi yo'q yoki sevgili bor qizi yo'q bolani o'zi yo'q ya'ni bu degani nima degani nikohdan oldingi endi o'laman qolaman osmondagi oyni bo'yningga ilib qo'yaman sansiz yashalmayman o'zimni osaman deydi lekin xuddi shunaqangi shaytoniy sevgisi bor yosh avlod yo uylangandan keyin yoki eriga tekkandan keyin erini shu narsa sevmayapti xotinini shu narsa sevmaydi bu katta eng katta musibat va oilalarda buzilishini eng oldingi qadami mana shu bo'ladi odam odatda u kiyadigan bo'lsin u yeydigan bo'lsin u foydalanadigan nimaki narsamiz bo'lsa o'sha odam aytgandek kerak bo'lsa o'ylagandan ziyoda zo'r bo'ladigan bo'lsa unga bo'lgan mehri shunchalik ko'p bo'ladi bu degani nima degani ayol kishini masalan nikohlab olayotgan er ayol kishi haqida qanchadir ma'lumot bo'ladi shu o'ylagandan ziyoda zo'r kelin bo'ladigan bo'lsa u xotinini borliqqa ishonmaydigan bo'ladida shu darajada sevadi yaxshi ko'radi e'zozlaydi saqlaydi qizg'onadi va hokazo va hokazo ha endi bunday kirib kelgan kelin eriga itoat qilmasa ya'ni eridan ruxsatsiz ko'chaga chiqib ketaversa taomni pishirib kelsa bu atalami bu bo'tqami nima bu bilmaydigan darajada taomlarni shirin pishirmasa ustivosh masalasida qanaqadir ustivoshni bir xunuk ko'chaga kiyib chiqsa xijolat bo'ladigan darajada dazmol qilsa yoki ikkita palasa qilib bersa yoki shunga o'xshagan qanaqadir ishlarni qilib berib tursa muomalani bilmasa husni muomalasi bo'lmasa erni dadasini onasini bu degani kelin uchun qayna qaynota bo'ladi bularni hurmatini joyiga qo'ymasa qayerda er uni yaxshi ko'radi u anu qizni 8-9 yoshidan boshlab tashlagan buvisini latasiyu narsalari u bir tiyinda u chunki bugun juda ko'p bunday ayollarni ahmoq desa bo'ladi bugun qizini chiqarishlikda o'g'lini uylashlikda juda ko'p onalar ko'proq oldi berdi lata puta narsalarga e'tibor beryapti lekin bolasini haqiqiy baxti bo'lgan tarbiyasi agar qiz chiqarayotgan bo'lsa kelinlik vazifalari o'g'lini uylayotgan bo'lsa erlik vazifalarini ota ona o'rgatmayapti natijada nima bo'lyapti shuni kelin boryapti qonida bola qo'lida bola yo yangi kelin mana o'zlaring agar yosh bo'lsalaringda agar hayotga real qilib qaragan bo'lsalaring hayotda ajrim degan narsa to'lib yotibdida to'lib yotibdi ochig'ini aytganda bizni yoshligimizda bunaqa ajrimlar bo'lmagan ajrim degan narsani ochig'i biz deyarli eshitmaganmiz mabodo birortasini oilasi buzilibdi desa o'sha ajragan qizni birov ko'chada ko'rmagan uyatgan uydagilar ajragan qizini ko'chaga chiqarib qo'ygan or qilgan uyatgan kerak bo'lsa ota onasi xijolat bo'lganda mahallaga qo'shilolmay qolgan ha bugun ajrashyapti ertasiga yasanib yo'lni bo'yida turibdi nima ahvolat bu endi bu nima deydi bir yo er yo xotin qanaqadir bir matoh bo'lsa ekan yoqmadi bor alishtirib ket deydigan masalan tuflimi paypog'mi maykami yo nonmi yo nimadir yoqmasa bor o'g'lim ustiga pul ber boshqa olib ket deydi lekin bugun shunday yoshlarki oila degan narsaga nikoh degan narsaga hayot degan narsaga xuddi shunaqangi oddiy narsa deg ham qaramayaptida narsa deg ham qaramaydigan darajada bo'lib qolyapti bugun yoshlarni ichida ajrim degan narsa oilani buzilish degan narsa oddiy hol bo'lib ketib qolyapti